Bir barchaga salom, bolalar. Mana ismim Kompot va mana video roligimga xush kelibsizlar. Obunachilar, biz bugun qayerda biza topinglarchi? Ha, obunachilar, sizlar topganinglardek biza bir chankli oyda biza. Ha, obunachilar, bu yerga qanday qilib kelib qolding deydiganlar bo'lsa, bu yerda menga challenge orqali men bu yerda paydo bo'ldim. Qisqasi, bizda nima desam bo'ladi? Missiyalar bor. Biz topshiriqlarni qilishimiz kerak va biza yerga qaytishimiz kerak. Hozircha hozir, obunachilar, bizza yashab qolishimiz kerak. Qanday qilib yashaymiz, obunachilar? Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana ortlaringizda, короче, mana bu yerda anolar bor, narsalarimiz bor yashash uchun, lekin biz, obunachilar, bu yerda hozir biz yashab qolmaymiz. O'tgan safargi videoroliklarimga o'xshab, bu yerda biza просто так shunday nima desam bo'ladi, anavi qilib ketamiz, obunachilar. Короче, raketa topamiz, raketalarni quramiz, короче, shunaqa narsalar. Biz uchib yerga qaytishimiz kerak, obunachilar. Xo'p, mayli. Bo'lmasa men hozir birinchi o'rinda mana bu sandiqdagi mana bu topshiriqlar kitobini olishim kerak. Bo'lmasa yaxshi. Xo'p, birinchi topshiriq almos topishimiz kerak. Ha, obunachilar, albatta bu yerda olmos topishimiz kerak. Har doimgidek olmos topmasak umuman bo'lmaydi, obunachilar. Bilasizlar, yerda ham olmos topishimiz kerak va oyda ham. Xo'p, yerga qaytish kerak, uchib ketish kerak deyapti. Ha, obunachilar, yerga qaytishimiz kerak, ya'ni uchib qaytamiz. Buni nima bilan? Ha, raketa bilan amalga oshiramiz, obunachilar. Xo'p, yaxshi, bo'lmasa hozir uchinchi topshiriq, nima desam bo'ladi? Benzin top deyapti. Qisqasi, yoqilg'i top deyapti. Ha, obunachilar, yoqilg'i topish kerak va akkumulyator yaratish kerak to'rtinchi topshiriqda. Xo'p, mayli, obunachilar, bo'lmasa buni qaranglar, mana bu yerda juda ham pastlik, bitta chank oyda. Bo'lmasa hozir bizda pastlikka tushishdan oldin biz har doimgidek daraxtni chopamiz deb. Obunachilar, aytgancha ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu yerda nima desam bo'ladi, mana bu gravitatsiya juda ham chik-chik baba bo'lib turibdi. Sababi, obunachilar, bilasizlar, nima desam bo'ladi, blokni otib yuborsak, ya'ni qo'limizdan tushib ketsa, juda ham yomon uchadi, obunachilar. Misol uchun, bilmasam, hozir man sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana, oy oy oy, mana bu olish kerak, obunachilar, sal qolib tushib ketardi. Bizga kerak bu taxtalar. Mayli, bo'lmasa hozir biza birinchi o'rinda кирка ni qurish bilan boshlaymiz. Bo'lmasa mana buni olib qo'yamiz. Bu daraxt har ehtimolga qarshi kerak bo'ladi bizga, chunki daraxt kerak, obunachilar. Xo'p, yaxshi. Bo'lmasa hozir верстак bor edi. Yaxshi, ana endi mana bunday qilib olamiz. Bilasizlar, obunachilar, har doimgidek birinchi aytganimdek кирка qilib qurib olamiz. Кирка ni qurib olganimizdan keyin ana endi pastlikka qarab sho'ng'iymiz. Yaxshi. Xo'p, oy, nima desam bo'ladi? Oyda judayam bloklari g'alati ekan, obunachilar. Buni qaranglar, qurishi ham g'alati va bloklar uchib ketishi ham g'alati. Bilsanglar, agar oyda gravitatsiya judayam past bo'ladi yerga qaraganda, yerga nisbatan to'g'rirog'i. Buni qaranglar, yerda judayam chiroyli turishini. Obunachilar, sizlarga yoqdimi yer yoki sizlarga oy yoqadimi? Ehtiyot bo'lishimiz kerak, obunachilar, bu yerda chanik tugagan. Mayli, bo'lmasa hozir biza birinchi o'rinda mana bu nima desam bo'ladi, ko'mirlarni olamiz va ana endi hozir biza кирка mizni yaxshilashimiz kerak. Ana endi hop, mana shunday qilamiz va oydan yasalgan кирка miz tayyor bo'ldi, obunachilar. Da, obunachilar, sizlar ko'rganinglardek. Yaxshi. Ana endi hozir biza har doimgidek boyagi aytganimdek ko'mirni kovlaymiz. Ko'mirni manimcha astaroq kovlar ekan yoki tezmi, obunachilar, bilmadim, menga astaroq tuyulyapti. Mayli. Xo'p, biz ana endi temir topishimiz kerak, sababi biza hozir nima desam bo'ladi, mana bu yoqilg'ini olish uchun bizga narsalar kerak va yana nima desam bo'ladi, mana bu, o, mana temir topdim va yana akkumulyator yasash uchun temirlar kerak, obunachilar, bilasizlar. Yaxshi. Bo'lmasa ana endi mana bu temirni ham olamiz. Temirlar juda ham ko'proq temir kerak bo'lib qoladi, obunachilar, bilasizlar. Xo'p, yaxshi. Ana endi mana bunday qurib olamiz, mana shunday. O, obunachilar, yaxshi. Mana bu almazni topdik. Xo'p, almazni buzsak bo'lar ekan, obunachilar. Ha, almazni buzsak bo'lar ekan oylik кирка bilan. Okey, yaxshi. Ana endi yaxshi. Ana endi mana bu ko'mirlarni olishimiz kerak. Ko'mirlarni yaxshilab olamiz, obunachilar, bilasizlar. Xo'p, yana endi o yana temir. Yaxshi. Ana endi, obunachilar, bilmadim. Hozir yana nimalar qolibdi ekan, bir qaraydi, obunachilar. Xo'sh, u mana bu yerda almaz bor ekan, olmos bor ekan. Olmos topish manimcha oson bo'lib qoldi, obunachilar, shu kunlarda. Yaxshi. Xo'p, olmoslarni olishimiz kerak, uchib ketmasligi kerak olmoslar, obunachilar, bilasizlar. Oppa, yaxshi. Ana endi hozir задания ga qaraymiz, ya'ni topshiriqlarga. Xo'p, olmos top, yerga uch, короче, yana boshqa narsalar. Biz hozir birinchi topshiriqni bajardik, obunachilar. Biz olmosni topdik. Ana endi, obunachilar, hozir biza nima desam bo'ladi? Nimani topsak ekan, a? Hozir biza, uy, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Uy, xayol bilan tushib ketardim, obunachilar. Yaxshi, mana bu yerda teshik bor ekan, ha, obunachilar, buni qaranglar. Вообще sal qoldi, oydan tushib ketardim. Kosmosda butun umr qolib ketardim. Buni qaranglar. O, yaxshi. Bu yerda raketa bor ekan. Ajoyib, ajoyib, obunachilar, bu yerda raketa bo'lsa, ana endi bu raketa bilan biz chiqib ketamiz, obunachilar. Yaxshi, hozir biz raketani bu yerdan uchib bo'lmaydi. Undan ko'ra mana bu yerda qurib, joylashtirib olamiz, obunachilar. Nima desam bo'ladi? Raketani hozir uchirish uchun ana u bloklarni buz, u bu bunaqa qil degandan ko'ra, mana shunday bloklarni quramiz, obunachilar. Опа, нормальный. Ana endi mana shu raketani olishimiz kerak. Raketani buzishdan oldin, obunachilar, mana shunday qilib qurib olamiz. Atrofdagi mana bu izlarga e'tibor bermaysizlar. Bu izlar mani izlarim hisoblanadi. Bu oyni bloklariga iz qo'yapmiz, qisqasi, obunachilar, tushunyapsizlarmi? Ha, to'ppa-to'g'ri. Опа, ana endi, obunachilar, hozir man nima desam bo'ladi? Mana bu raketani buzishim kerak. Yaxshi, давай tezroq biz. Опа, нормальный. Ana endi buni olamiz. Hop, yaxshi. Ajoyib, obunachilar, endi mana bu raketani olamiz. Birinchi o'rinda hozir biza launch padni qo'yishimiz kerak, obunachilar, mana shu yerda. Ana endi raketani, опа, ana qo'yamiz. Yaxshi. Ana endi hozir biza birinchi o'rinda biza akkumulyator qurishimiz kerak. Akkumulyatordan keyin yoqilg'i topamiz. Xo'p, bu akkumulyator, nima desam bo'ladi, yoqilg'i qo'yib beradi bu. Yaxshi. Ana endi xo'p, yoqilg'i umuman yo'q ekan, obunachilar. Mayli. Bo'lmasa hozir biza nima yasasam ekan birinchi o'rin? Ha, mayli. Men aytganimdek akkumulyator yasaymiz. Akkumulyator uchun redstone kerak bo'lib qolishi mumkin, obunachilar. Ha, любой narsalarga redstone kerak bo'ladi, obunachilar, bilasizlar. Xo'p, ana endi mana temirlarni buzamiz. Yaxshi, temirlarni buzmasak bo'lmaydi, obunachilar. Xo'p, mana bu yerda temirlar bor-ku, kompot deydiganlar bo'lsa, obunachilar, biz unaqa g'urromchilik qilmaymiz. Yaxshi. Ana endi mana shunday, mana bunday quramiz-da, yuqoriga chiqmasak bo'lmaydi, obunachilar. To'xtanglar. Вообще bunday qilib chiqqandan ko'ra xavfli, mana bunday qilib buzib chiqqanim yaxshi deb o'ylayman, obunachilar. Menimcha, juda ham ajoyib fikr, to'g'rimi? Tushib ketishim mumkin edi, boya ham tushib ketishim mumkin edi. Yaxshi, anavi teshik bor ekan. Agarda teshik bo'lmaganda, obunachilar, aniq tushib ketib, nima desam bo'ladi, anavi oydan tushib ketib, короче, kosmosda butun umrga qolib ketgan bo'lishim mumkin edi. Mayli. Boyadan beri anavi qilyapman. O'zi qachon yuqoriga chiqar ekanman, a? Vay, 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 mayli, mayli. O'zi boyagi yuqoridan chiqqanim yaxshi edi demoqchi edim, tushunmadim. Bu nima ekan? Bu yoqilg'i ekan, obunachilar. Biza yoqilg'ida, biza ajoyib, ajoyib, obunachilar, biza yoqilg'ida ekanmiz. Yaxshi, yaxshi. U hamma joyim bor-u, yoqilg'i bo'lib ketdi. Yaxshi, опа, mana bu yerga chiqib olaman. Ana endi, o, yaxshi, buni qaranglar. Juda ham ko'p yoqilg'i bor ekan bu yerda. Ana endi bu yoqilg'ilarni olishimiz kerak, lekin undan oldin, anavi yasashimiz kerak. Nima desam bo'ladi, mana bu paqir yasashimiz kerak, mana bu yoqilg'ilarni olish uchun. Короче, chelaklab olib ketamiz, obunachilar, tushunyapsizlarmi? Опа, нормально. Xo'p, tezroq biz, tezroq. Опа, o, ana tashqariga chiqib oldim. Ana endi hozir biz akkumulyator quramiz. Xo'p, akkumulyator qurishdan oldin bizga hozir temir qurishimiz kerak, obunachilar. Xo'p, yaxshi, to'xtanglar. Anavi kerak edi. Mana bu ko'mirli blok kerak edi. Ko'mir har doim bo'ladi, to'g'rimi, obunachilar, akkumulyatorda? Ha, ko'mirli blokni olamiz. Опа, нормально. Ana endi алмазный blokni olamiz. Ana endi temir kerak. Yana bitta temir va mana qo'limda akkumulyator bo'ladi, obunachilar. Op, yaxshi, опа, ana endi olib oldik. Ana endi hozir biz akkumulyator quramiz. Ikkita bu yerga, ikkita bu yerga va ana endi hop, mana bu yerda almaz qo'yaman, ko'mirli blok va mana bu yerda redstone qo'yaman. Mana akkumulyator tayyor, obunachilar. Ajoyib. Ana endi, obunachilar, bizza mana bu chelaklarni qurishimiz kerak. Yaxshi, yaxshi, опа. To'xtanglar, 5 ta bo'lib qolmadi-da, 4 ta chelak bo'lib qoldi-da. Mayli, obunachilar, 4 chelak yoqilg'i menimcha yetsa kerak yoki yetmasmikan, mayli. Xo'p, mana bu narsalarni har ehtimolga qarshi olib olamiz, obunachilar. Sababi yuqoriga chiq, pastga tush, yuqoriga chiq, pastga tush qilmaymiz-ku, to'g'rimi? Va ana endi mana bu raketaga uxlab ham qolishimiz mumkin, obunachilar. Bilasizlar, uxlaymiz, turamiz, короче, shunaqa gaplar. Raketaga uxlab nima kerak, obunachilar, men ham hayronman. Bo'ldi, barchalarni mana bu polizlarni ham olamiz. Yaxshi, опа, нормальный. Va kartoshka tushib ketib qoldi-yu pastga. Mayli, kartoshka tushib ketsa ham, obunachilar, bizga hozircha ovqat kerak emas. Xo'p, mana ana endi yer mana kut, hozir nechadir soniyalardan keyin sana oldinga boraman. O, нормальный, mana bu yerda ekan yoqilg'ilar, bularni olamiz, bu yoqilg'ini, buni ham olamiz va buni. Xo'p, 3 chelak, to'xtanglar, mana buni ham olamiz. Ana endi 4 chelak bo'ldi. Ana endi mana bu yoqilg'ini ichida mana shunday suzib o'tamiz-da. Hamma joyim yoqilg'i bo'lib ketdi-da, mayli, nima bo'lganda ham. Ana endi hozir biz batareykani qo'yamiz, ya'ni akkumulyator va ana endi mana bu yoqilg'ini quramiz. Опа, yoqilg'ini qo'yamiz, yana yoqilg'ini qo'yamiz, опа, нормальный. Ana endi buni ham qo'yamiz, yoqilg'ini. Ana endi, obunachilar, hozir yoqilg'ini qurib qo'yib bo'ldik. Ana endi hozir ozginagina kutishimiz kerak. Yer, mana kut, hozir boraman senga. Mana bu yerda almazlar bor ekan. Mayli, xo'p. Birinchi topshiriqni qildik. Ikkinchi topshiriq hali qilamiz, ya'ni yerga qaytish va uchinchi topshiriqni ham, to'rtinchi topshiriqni ham qilib bo'ldik. Ana endi oxirgi topshiriq, ana endi mana bu yerga chiqa olamiz. Ana endi 20 sekunddan, короче. Birgacha sanaydi. Mayli, bo'lmasa 19, 18 bo'lyapti. Yaxshi, yaxshi, давай, давай, tezroq bo'l. Obunachilar, juda ham xo'p, yaxshi. 3, 2, 1. Qani, ketdik, obunachilar. Вообще, buni qaranglar, juda ham zo'r uchishini, juda ham ajoyib. Yaxshi, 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 yaxshi. O, mana endi yer tomonga uchmoqdaman va oy, xayrlashdim. Короче, san bilan давай, xayr. Xo'p, asta mana bu yer tomonga to'g'irlaymiz. Oppa, нормальный, mana shunday va mana shunday yer tomonga to'g'rilab uchamiz, obunachilar. Ajoyib. Xo'p, ana endi hozir biza yer sayyorasini tanlaymiz-da, oppa qilib uchamiz. O, yaxshi, ana endi yerga tushdik, obunachilar. Ajoyib, ajoyib. U yerda qaranglar, вообще yer, suv va men o'zimning qishlog'im va o'tlar, obunachilar. Sizlarga videorolik yoqdimi? Tez kommentariyada yozib qoldiringlar. Men hali qishloq qilib umuman ishonmasa kerak. Men hali 10 minut oldin oydaligimga. Mayli, xayr, sog' salomat bo'linglar, o'zinglarni asranglar, obunachilar. Sizlar bilan men yana Kompot bo'ldim. Xayr.